Mana chashmadan 18 kilo 8 ming sotib bering deyapman men. 20 100 ming o'tib bering deganim yo'q, 200 ming o'tib bering deyapman. 200 mingga. Xursandchilikman, bor berang. Yo, xursandmisiz deng. Yo, yuzga qarab xursandmisan uka deng. 200 mingga 26 ga savdo bo'lyapti. Boshlang turing. Ishlab savdo. Mana российский bo'g'zilar zo'rlar chiqqan, hurmatli obunachilar. Zo'rlar. Gigant sigirlar. No. Tepadan ekan. Gigant sigirlar. Mana, hurmatli obunachilar, российский животныйлari chiqqan o'zi ham. Российский порода ishqozlari mana haqiqiy российский порода birinchisiga bo'lgan ikkalasi. Hammaga assalomu alaykum, Iqboljon Uz kanali hamda Chorva Uz kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqozlari hamda chorva ishqozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 27 aprel 2025 yil, biz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga Yangiqo'rg'on chorva bozoridan narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga yoqsa like, yo bo'lmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizni o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, biz xohlasa sigirlar qator, bo'g'oz sigirlar qatoridamiz. Inshaalloh sizlarga bo'g'oz sigirlar qatoridan narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib beraveramiz. Hurmatli obunachilar, nima deyapti, ko'ringlarchi, mana. Российский tozalar mana. Российскийni o'ta sifat kuchlilari, 100ga 100 variantlari ekan. Nechinchisiga dedi bularni aka? Birinchisiga ikkalasi ham, ha? Qanchalik bo'ldi? Ha. Bunisichi? Ha. Bunisi 7 oylik ekan. Bunisi bir bitta 40 kunlik bor ekan. Bir oy oshiqroq. Bu ham почти 7 oydan o'tgan ekanda. Janavarlar lekin. Ha. Tozalari российский mana. Janavorlar. Mana. Nechi puldan deyapsiz aka bularni? Jupiga 85 so'rayapman aka. Jupiga 85 million. Savdo bozor savdo qildimi? Ha, jazman so'ragan yo'q, ha? Jupiga 85 million baho aytishyapti ekan. Bozor hali jazman savdo qilmabdi. Hurmatli obunachilar, mana. Ko'raverasizlar. Yeb ichari sog'lomligida xolos sinamog'i bor, ha? Tekshirib olaveradi bemalol, ha? Telefon nomeri aytib ko'ramiz shu aka. Nechilik? 90. 90lik. 859. 859. 52 09. 52 09. Mana shu raqamga aloqa chiqib ko'rasiz bozorlar. Bulardan bo'ladi, xudo xohlasa yana. Bo'ldi, rahmat aka, bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, shu qo'zilar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. Akamiz yana bor ekan bulardan. Bo'lar ekan. Haqiqiy российский привозной bo'g'oz sigirlar birinchisiga bo'g'oz ekan bular. Mana. Gap yo'q. Bozor bersin aka, rahmat. Sog' bo'ling. Mana bunisini ham ko'rsatib beramiz. Bu ham o'ta yirik narsa ekan mana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, siz? Nechinchisiga ekan aka bu? Uchinchisiga. Mana. Uchinchisiga. Qanchalik bo'ldi aka? 8 oydan o'tgan. Mana. Uchinchisiga 8 oydan o'tgan variant ekan bu ekan. Mana. Telefonda qarang ko'rinyaptimi, lekin o'ta yirik narsa ekan bu ham. Nechi pul deyapsiz aka narxi buni? 45. 45 million. Kami bor. Bor. Savdosi bo'ldimi? Nechi pulni ko'rdi so'ramasa? 38. 38 ni ko'rdi. Berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Yeb icharida xohlasa sinamog'i bor, ha? Mana, hurmatli obunachilar. 45 million baho chiqyapti ekan, bozor 38 beribdi. 38 ga berilmabdi. Xohlasa. Aka, ishqozga telefon raqam aytib ko'ramizmi? Nechilik? 90. 90lik. 106. 90lik. 406. 406. 27 00. 27 01, ha? Aka, 00 mi 01 mi? 00. 00. Mana shu raqamga aloqa chiqib ko'radi xohlasa ishqozda. Rahmat aka, bozor bersin. Mana ishqozlar bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Mana. Gap yo'q. Mana shularni ham bitta ko'rsatib qo'yay. Olmanglar. Yaxshimisiz? Dadaashmi, tuzumsiz? Jonim sizmi? Ular ham bo'g'ozmi? Nechinchisiga? Bir, ikki, ikkinchisiga, ha? Tamasi. Ha, bunisi qisir. Mana. Hurmatli obunachilar, mana. Qisiri ham buni. Qaysi biri qisir buni? Bunisi, ha? Qolganlari bo'g'oz. Hammasi ikkigami qo'yganlari? Mana. Chorva. Gap yo'q. Aka, savdo bo'ldimi? Savdo bo'lyapti. Nechi puldan deyapmiz bularni? 40 milliondan. Qaysi? Buni 32 million. Bulari 40 milliondan. Kami bor. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor, ha? Telefon raqam aytib qo'yamiz ishxonasiga. Nechilik? 97. 97lik. 277. 277. 1980. Necha? 1980. 1981, ha? Rahmat, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Bular bo'g'ozlari 40 milliondan, buni qisiri 32 million kami bor ekan, ana. Mana. Gap yo'q. Дальше bozorga kiramiz, xohlasa. Sizlarga ko'rsatib boraveramiz qo'ldan kelgancha. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Nechinchisiga ekan aka bu? Birinchisiga. Qanchalik bo'ldi? Bo'ldi. Ha. Mana birinchisiga bir hafta 10 kunda tug'adigan varianti. Mana. Hurmatli obunachilar. Nech pul deyapmiz aka buni? 50 million. Kami bor. Bozor savdo qildimi? So'ramasa nech pulga ko'rdi? 40 million qildi. Berilgan yo'q. Qo'lcha sotamiz. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor, ha? Mana hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa. Iqboljonov kanali aka. 50 million baho aytayotgan, 40 millionni ko'ribdi, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Aka, telefon raqam aytib ko'ramiz shu hozirga. 93lik. 84. Necha? 984. Narigi nomer 194lik 133. 94lik 133. 71 33. 71 33, ha? Mana shu raqamga aloqa qilib ko'rasiz o'zlari. Tushunadi. Rahmat aka, bozor bersin. Salomat bo'ling. Hop, ana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ana. Ana, ana. Shu yangi Qo'rg'on chorva bozori o'sha gigant sigirlar makoni deyman, mana. Bir-biridan yirik narsalar chiqdi hammasi. Aka, nechinchisiga bo'g'oz ekan bu? Birinchisiga qanchalik bo'ldi? 15 kunlik. 15-20 kun deyar ekan, shunaqa tug'averadi, ha? 15-20 kunda tug'adi xohlasa. Birinchisiga 15-20 kunda tug'adigan variant mana. Bir-biridan kelgan narsalar ekan ana. Nech pul deyapmiz aka narxi? Narxini 67 million aytyapmiz. 67 million. 51 so'radi, berilgan yo'q. Mana hurmatli obunachilar, 67 million deyishyapti ekan, 51 millionni 50 milliongacha savdo bo'libdi, savdosi bo'libdi, berilmayapti. Mana. Yegan narsa ekan lekin. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor, ha? Sinamoqqa beraveramiz, ha? Telefon raqam aytib ko'ramiz ushkoziga aka. 282. Ham bo'ldi. Nechilik? 900 nechilik? 88lik 88lik 940 0088, ha? Ana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ana. Дальше davom etamiz. Iqboljonov kanali aka. Mana yerda ham sigirlar, udorlar chiqqan mana, hurmatli obunachilar. Bunisi adashmasam bolali, ha, bo'g'oz edi. Bunisi narisi bolasi edi mana, simental. Bu nechinchisiga bo'g'oz edi aka bu? Uchinchisiga. Uchinchisiga bunisi bo'g'oz varianti. Qanchalik bo'ldi aka bu bo'g'ozlik? 8 oydan o'tgan. Buni bola nechinchi bolasi aka bunisi? Ikkinchisi. Bolasi novvoscha, ha? Ikkinchi bolasi, bolasi novvoscha. Nechta sutga aka xohlasa bu sementalimiz? Ha? 50 taga. To'ralar yelini ham butun, ha? Mana. Yana vardi lekin. Joning sog' bo'lsin. Mana bolasi. Necha pul baho deyapti bu ina bolaga, aka? 70 million. Kami bor. Nari bo'g'ozgachi? 65. Bu ina bola 70 million kami bor ekan. Hurmatli obunachilar. Bunisi 65 kami bor. Savdosi bo'ldimi, aka, buni bozor necha pul qildi so'ramasa buni? Bunisi necha pul qildi? Savdosi bo'ldimi? Savdo qilgan yo'q. Ha, jazmali so'ragan yo'q, ha? Xudo yeb ichari sinamog'i bor ekan uni ham, ha? Telefon raqam aytib ko'ramiz ushkoziga. Nechilik? 91lik 654 1164, ha? Ishqibozlar 69. Ishqibozlar shu raqamlarga aloqachi ko'radi. Bulardan bo'ladi xohlasan, ha? Rahmat, aka, bu savol bersin. Ana, hurmatli obunachilar. Lekin gigant narsalar ekan. Bunisi 70 million, bolasi. Bolasi bilan bunisi bo'g'oz 65 million kam bor deyishyapti ana. Ishqibozlar bo'lsa aloqachi ko'rasizlar, lekin yirik narsalar ekan o'ta. Ana yana bitta semental olamiz. Semental shved. Ana. Nechinchi degan aka bular? Ikkalasi ham. Qanchalik bo'ldi dam bilan? 15 kunlarda tug'adigan. Ikkovi ham birinchisi yegani. Bunisi shved, bunisi semental ana. 15 kun nari berida tug'adigan variantlari ana. Necha pul baho deyapti bularga, aka? Jupiga 105. Kami bor. Yaxshimisiz? O'zi yaxshimi? Alaykum assalom. Sizmisiz? Joningiz tinchmi? 105 million kami bor. Necha pulni ko'rdi so'ramasa? Savdosi bo'ldimi? Shved 40 million qilyapti. Ha, shvedda. Buni hali jazman qilish kerak yo'q. Shvedda 40 million savdo qilib turibman, obunachilar mana. Mana bozor 40 million beribdi. Mana janavardi lekin. Xudo xohlasa yeb ichari sinamog'i bor, aka. Telefon raqami aytib ko'ramiz ushqoziga. 97lik 557 557 42 24. 42 24, ha? Ana shu raqamga ishqibozlar bo'lsa aloqachi ko'radi. Bulardan bo'ladi xohlasang, ha? Rahmat, aka, bozorni bersin. Ana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqachi ko'rasizlar, lekin shvedni ham tozasi ekan. Jupiga 105 million baho aytishyapti ekan, bunisi 40 million qilibdi. Sementallar savdo bo'lmabdi. Gap yo'q lekin. Ana shved. Bu yog'i endi yana bolalar qatoriga kirib ketamiz. Nechinchi bolasi ekan, aka, bular? Ikkinchisi. Bunisi ikkinchisi. Bolasi bu. Bunisi? Bu ham ikkinchisi. Bu ham ikkinchisi. Mana, ikkalasi ham ikkinchisi bo'ladi ekan. Obunachilar ana. Mana. Nechta sutga da xolasa? Ha? Nechta sutga deyman? Ikkinchisi. Suti. Suti 15 ta. 15 ta. Bunisi-chi? Bu 20 ta. 20 taga. Bunisi 20 ta sutga ekan, hurmatli obunachilar, mana bolasi. Bolasi xunoji, buni, ha? Ha, xunoji. Bunisini novvoscha. Qacha. Mana. Mana. Bunisi 20 ta sutga, bunisi 15 ta sutga ekan. Bahosi necha pul deyapsiz bularni? 45 million bunisi. Narisichi? 45 milliondan kam bor ekan ikkalasini ham. Yana. 45 million kam bor deyishyapti. Bozor savdo qildimi? Necha pul berdi so'ramasa? 38 qilyapti, 41 qilyapti. Ha, bunisi 40 ga, bunisi 38 ga. Berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Yeb ichari xohlasa sinamog'i bor ekan uni ham, ha? Ana. Xohlasa yeb ichari sinamog'i bor deyishyapti mana. Bolalarni ham ko'rsatib qo'y, ana bolalarni. Yana berdi. Ruxsatnomacha. Aka, telefon raqamini aytib ko'ramiz ushqoziga. 99lik. Assalomu alaykum. Birdaga nimasiz? Yaxshimi? 99lik 364 14 29. 14 29. Mana shu raqamga 99lik. Ha, 721 20 74. 99lik 721 20 74. 20 74. Mana shu raqamga bo'lsa ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'ra, hamma turidan bo'ladi xohlasa. Bu davlat molidan bor ekan. Inshaalloh. Faqat Hindistonniki yo'q, boshqa hamma davlat. Bo'ldi. Rahmat, aka, bozor bersin. Ana, hurmatli obunachilar, aloqa ochib ko'rasizlar. Ermon akamizda doim mollar zo'rlari bo'ladi, yillarda xohlasa. Nomer 1lari deydi. Rahmat, bozorlar bersin. Dal yuramiz xohlasan. Mana. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Bolasi nima? Novvoscha. Ikkinchi bola bolasi novvoscha bo'lsa ham. Ana bolasi. Ana. 18 ta beryapti aka. Bular novvoz ikkinchi. 18 ta, 18 ta sutga, ha? Garantiyaga. Ana yelini ko'rsatib qo'y. To'ralaringni ham butun Elmurod aka. Aka, sizda defekti bor mol bo'lmaydi aka. Ana. Yurg'az aka. Ana janavorlar. Gap yo'q, ana yurishlari. Jonivorlar ana. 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 Aka necha pul bor deyapsiz bunga Elmurod aka? 38,5. Ana 38,5. Endi savdo bo'lar ekan, ana, hurmatli obunachilar. Bunga ham o'sha nomer, ha? Bo'ldi. Bittasin takrorlaylik. 99lik 364 364 14 29. 14 29. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ana. Iqboljon uz kanali aka. Ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar ana. Ana. Ana sigirlar. Yirik sigirlar. Ana. Janavar. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Birinchi bolasi. Bolasi nima? Nuvoscha. Birinchi bola bolasi nuvoscha mana. Janavardi lekin. Yani joni sog' yalqillab turishini qarang buni. Mana. Necha sutga xohlasa? Tun o'lchadingizmi? Ha? Nech? Ha. Ha, 3 kunlik bola yangi hali, ha? Sutini hali o'lchashgan yo'q ekan buni. Janavardi. Necha pul baho aytyapsiz bunga? 45 million. Kami bor. Bozor savdo qildimi? Necha pul bo'ldi? Necha pulga kirdi? 39 millionni ko'rdi, berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz, xudo xohlasa. Yeb ichari xudo xohlasa sinamog'i bor, ha? Ana janavar. To'ralar yelini ham butun mahar. To'ralasi ham butun mahar yelini. Ana. Iqboljon kanali aka. Ana 45 million baho aytishyapgan, 39 millionni ko'ribdi. Aka shu vodiga telefon raqam aytib qo'yaylik. 88lik 814 54 84, ha? Rahmat, bozor bersin. Ana ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Ana 45 million aytishyapgan, 39 milliongacha ko'ribdi savdosi. Nechinchi bolasi ekan aka bu? Ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi. Ana bolasi. Otamning ikkinchi bolasi ekan. Ana. Janavar. Ikkinchi bola bolasi Novvosh, ha? Ikkinchi bola bolasi Novvosh. Yelin rosa sopmi bu, ha? Janavar. Ana janavar. Ikkinchi bola bolasi Novvoshcha. Nechta sutga ekan xohlasa? Sutini o'lchadingizmi? 26 27 taga beraveramiz. 26 27. Ha. Bolasini qo'y. Bolasini emmasdan 16 17 so'rayapti. Ha. Endi bolasidan tashqari, ha? Ha, bolasidan. Bolasidan tashqari 16 17 sut beryapti ekan. Bolasini yersa 26 27 gacha beryapti ekan. 26 27 litr. Mana. Gap yo'q. To'rala yelni ham butun holat, ha? Necha pul baho aytyapsiz? 55 kami bor. 55 million kami bor. Savdosi bo'ldimi? Necha pulni ko'rdi? 41,5 jazman. Berilgan yo'q. Qo'shilsa sotamiz. Inshaalloh, mana. Gap yo'q lekin. Ishqibozlar bo'lsa sразу aloqaga chiqinglar, lekin zo'r sigir ekan bu mana. 50 6 kerak, mana. Aka ishqibozga telefon nomer Bo'ldi, o'zi 77lik 77lik 121 121 77 05. 77 05. Mana shu raqamga aloqa ochib ko'radi ishqibozlari. Bor yana sheriklari bor. Bo'ldida, ana akamizda yana bor ekan. Mana bolasi yana ko'rsatib qo'ya. Bolasi qocha mana. Uydagilardan hammasi bolasi bor. Ha. Xunajini yo'q. Bitta xunajini bor, sotib bor. Gap yo'q. Rahmat aka, bozor bersin. Sog' bo'ling. Ana shu o'zlari bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Mana chashmadan olsa 28 ga misol bering deyapman. 100 ming o'tib bering deganim yo'q, 200 ming o'tib bering deyapman. 200 mingga Xursandchilikman, bor bering. Yo, xursandmisan sen? Yo, 100 ga qarab xursandmisan uka deng. 200 ming kamiga 26 ga savdo bo'lyapti. Borsang tur. Ishkam savdoni ko'p qilmaylik. 200 ming kamiga 26 bo'lyapti. Berib yuboring. Berib yuboring, shu buzilmasin. Berib yuboring, bor aka. Bor aka. Ya bor aka. Dadang ham nima bo'lsa olmaysan, shayda turibsan, bor aka. 200 ming kamiga 26 millionga savdo bo'lyapti. Xursandmisan? Men aytdim, xursandmisan? Bolasi momosi nechinchi bola? Nechinchi bola? Ya xursandmisan? Ya xursandmisan? Birinchi bolasi, bolasi momosi ekan. 200 ming kamiga 26 millionga savdo bo'lyapti. Berilmayapti. Men aytdim shuni. Qimmatsi men beraman shu pulni deyapman. Bor aka. Xursand bo'lib bering. Xursand bo'lib bering. Qo'shmayman bir so'm. Bir so'm qo'shmayman.